Bayram dasturxonim uchun yana bitta ajoyib g'oya. Ishimizni 200 gram margarinimizni tyorkadan chiqarishdan boshlaymiz. Margarin muzdek bo'lishi kerak. Azgina-azginadan un solib, kroshka holatiga keltiramiz. 3 tuxum sarig'i, 1 choy qoshiq razrixlitil, 1 chimdim tuz, 200 gram smetana. Yana azgina-azginadan un solib, xamir qoramizni 5-10 minut tindirishga olib qo'yamiz. Ungacha ichiga men solish uchun nokdan foydalandim. Olma ham qilsangiz bo'ladi. Nok postini tozalab olasiz, past tarafini olib tashlaysiz. Yana ichiga nachinka uchun asal bilan yong'oq kerak bo'ladi. Xuddi videoda ko'rsatilgandek, birinchi shokolad, asalli nachinkamizni, tagiga dumaloq qilib kesib olgan xamirimizni va lentichka qilib kesib olgan xamirimizni o'rab chiqamiz. To'g'risini aytaman, men bunaqa mazali, необычный desert hali yeb ko'rmagan edim. Tuxumi sarig'ini 180 gradus 35-40 minut atrofida duxovkaga yuboramiz. Teglari umuman kuymagan, prosta asali shunaqa chiqib qoladi. Qo'rqib ketmaysiz. Qo'rqib qo'yarsangiz, bilinmay ketadi. Bay bay bay, videoni ozuchka qilaman, ishta ham ochilyapti. Layk va kommentariy hammalardan kutib qolaman. Bilasizlar, bu men uchun katta motivatsiya bo'ladi va kim sizga pishirib berishni xohlasangiz, o'sha odamga videoni yuboring. Mazasi gap bo'lishi mumkin emas. Olinglar. Haliyam kech emas, bitta sirdechkaga bosib qo'yishingiz uchun.